Kelinlarga maslahat. Oq libosda oq qushdek osmonlarda uchdingiz. Fayzli bir xonadonga kelin bo'lib tushdingiz. Husningizga oy kelin, farishtalar havasda, yaxshilik tilang doim, yaxshi so'z har nafasda. Sizdan mehr kutganga mehr bering bir qatim, eng avvalo qiling siz kuyov bola hurmatin. Oqib kelgan daryolar u hali ham oqimdir, bilsangiz erkakni er qiladigan xotindir. Shirin so'z gadosi ko'p, kimlar bo'lmas parvona, onajon deng, onajon, qaynona ham bir ona. Fursat kelsa so'z ayting, oqil dono so'z bo'ling, qaynona qaynotaga kelin emas qiz bo'ling. Sabrli bo'ling hardam, hech ham ko'zni yoshlamang, har bir uyning siri bor, aslo sirni foshlamang. Hayotingni